Xoinlar millatni qilganda talosh, haqgo'ylar zulmga bo'lganda duchor, xolislar sukutga g'arq bo'lsa nochor, men xayol suraman. Itlar ohularni talab tolmasa, ko'rlar oydinlarni solsa zulmatga, jonimni tikolmay ulug' millatga men xayol suraman. Men xayol suraman, shukrona aylab, kunlarin qaritgan tunlar qoshida, bog'dan alaflarni quvlolmayotgan, gullay olmayotgan gullar qoshida. Faqat xayolimda bir yorug' yurt bor, uning nomi Turon. 5000 yil avval qashqir terisini yopingan alplar g'ururin sinchlarga qalab tiklagan. Bu sukutni tinglab dodlaydi moziy. Yovqurlar avlodi yovga qur tikkach, ko'krakka sanchilar bir achchiq yozuv, 500 yillik g'aflat qonlariga o'tgach, bu qonlar bulg'andi. Dodlaydi Chingizlar, Timurlar dodlar, Shayboniylar dodlar, Boburlar dodlar, dunyoni tizlatgan jahongirlarining qonlari sachragan tomirlar dodlar. O jonim, uyg'ongin, asrlik mudroq, yopishgan tomiring uzib tashlab o's, g'ullar soyasimi gardaningdagi soyalar qo'rg'onin buzib tashlab o's. Ega chiq dunyoning to'rt burjidagi tarixlar qum tortgan qal'alaringga. Inonsang bo'ladi bag'ringda ma'yus xayol surib yurgan bolalaringga.